Assalomu alaykum. Studiyada Shahnoz Usmonova. O'tayotgan haftada yurtimiz va xalqaro maydonida ko'plab muhim voqealar yuz berdi. Qonunchilikda ham yangiliklar bo'ldi. Davr ijodkorlari ana shunday dozar masalalar yuzasidan tahliliy lavhalar tayyorlashdi. Demak, bugun quyidagi savollarga javob olamiz. Taksi faoliyati bilan shug'ullanmoqchi bo'lgan haydovchilarning ruxsatnoma rasmiylashtirish jarayonidagi qog'ozbozlikka asablari chidamayapti. Endilikda qarzdor fuqarolar ham xorijga chiqa oladimi? Bu borada qonunchilikka o'zgarish kiritildi. So'nggi yillarda Toshkent shahrida jinoyatlar ko'paydimi? Poytaxt ko'chalaridagi avtobus bekatlari transport kutish uchunmi yoki tamada qilish uchunmi? Nima deb o'ylaysiz? Ayni paytda yurtimizda necha nafar kishi kirakashlik bilan shug'ullanmoqda? Bu savol ko'pchilikni o'ylantirishi tabiiy, ammo mazkur yo'nalishda statistik raqamlarni aniq keltirish mushkul vazifa. O'zbekiston aholisining ma'lum bir qismi hozirda shu yumush bilan ro'zg'or tebratayapti desak mubolag'a bo'lmaydi. Poytaxtimizdagi 8788 ta transport vositasining egalari tegishli ruxsatnoma asosida yo'lovchi tashish bilan shug'ullanyapti. Ammo ruxsatnoma olmasdan faoliyat yuritayotganlari ham talaygina. Xo'sh, nima uchun ular ruxsatnoma olmayapti? Savolni yana ham to'g'riroq qo'yadigan bo'lsak, yengil avtomobillarda yo'lovchi tashish uchun litsenziya olmoqchi bo'lgan haydovchilar qancha vaqt va mablag' sarflaydilar? Muxbirimiz Lobar Mirsoatova yo'nalishsiz taksi haydovchilarining muammolari bilan qiziqdi. Shahardagi eng tirband ko'chaning to'xtash taqiqlangan yerida turgan bo'lsangiz ham sizga xizmat ko'rsatishga shak taksistlarning turna qatori bir zumda bo'y ko'rsatadi. Istaganingizga o'tirib yo'lga otlanasiz yoki bo'lmasa, mana bunday bozorlarga yaqin joylarda sizlarni kirakashlar kutib turishadi va mashinaga odam to'lishi bilan sizni kerakli manzilga eltib qo'yishadi. Bu albatta yaxshi. Pulini to'lasangiz, yo'lingiz yaqin bo'ladi va ortiqcha vaqtingiz ham ketmaydi. Hozirda aholining katta qismi deyarli yengil avtomobillarda yo'lovchilarni tashish orqali qozonini qaynatib, ro'zg'orini tebratyapti. Ammo masalaning boshqa tomoni ham bor. Ularning deyarli ko'plarida yo'lovchi tashish uchun litsenziyasi yo'q. Ochig'i mazkur masalani ko'tarishdan maqsad ham shu edi. Nima uchun ko'pchilik noqonuniy tarzda kirakashlik qilmoqda? 85% odam mana shunda kira qiladi. Tirichilik. 2,5 million MIBdan qarzim bor, gayda. Radarlar mana shunda jonga deydi. Radar o'rnida kameralar. Kameraga tushdi, MIBdan ro'm oldi. 666 ming. O bola chaqa boqish kerakmi, uni to'lash uchunmi? Litsenziya nevigidni. Agar kunniga 10 mingdan bankomat qo'yib qo'ysa, to'lab ishlaymiz. Hech kim tiymasa bizga. Kira qilish bor, behazil ekan, gadoga shuyish kerak, yarni yuyish kerak, odamlar yensasi qotiradi. To'g'risigina, men 3 ming topish uchun epadoy men bilan 3 ming topish uchun. Nechta odamga so'raysiz? Itte baqiradi sho'rliklar bor, baqiradi. Znak turdi, bari uni ham yozadi. Ya'ni litsenziya bo'lsa ham. Menda bo'lmasa, menda ham yozadi. Farqi yo'q de, kena tushunasizmi unda? Zaprashon, foydasi yo'q de buni. Militsiya, militsiyada ishlaydiganlar bormi? Dam olish kunida formasini yechib uyiga qo'yib qo'yib, mashinasida kira qiladimi? Ha, u udostoveniyasi borga, ey to'xtatadi, shunda ko'rsatadi, ketdi, unga ruxsat. U oylik ham oladi, bu yoqdan kira ham qiladi, unga ruxsat. Bizaga kim ruxsat beradi? Bizaga litsenziya, patent, u bu hamma narsani ko'paytirib tashamasin. Biz qog'ozbozlik bo'yicha yugurib ko'chada umrimiz o'tadi, kira qilish bilan emas. To'g'rimi, noto'g'rimi? Borasiz, kutasiz. U darchadan ana darchaga bor deydi, undan u yoqqa bor, u yo'q joyida o'tirmaymiz, biz yuravermaymiz ularning ketidan. To'g'rimi? Qimmati mayli. O'sha pulni bar kuniga 10 ming, 12 ming so'm chek. O'tirsin men bu yerda. Nargis stankada birov o'tirsin, butka ochib qo'ysin. Mana payonetchilar ochib qo'ygan. O'tirsin. Shuna to'laymiz, chek olamiz, yopishtiramiz oynaga. Bo'ldi, ruxsat. Yuraveraylik. Shu o'rinda litsenziyasi bor haydovchilar bilan ham suhbatlashdik. Litsenziya olganga ham qo'ymaydi, litsenziya olsangiz ham qo'ymaydi. Ikkovi ham bir. Bir imkoniyat bermaydi, litsenziya olsangiz. Masalan, litsenziya olgan odam mayitda bemalol qo'yib odamini ololmaydi. Mumkin emas. Faqat san deydi, odam tushirib ketishing kerak deydi. Masalan-da, unda bizga nima foyda litsenziyaga kunniga to'la, oyiga to'la deb. O'zi 70% odamniki arendada mashinasi, buni qarasangiz. Litsenziya bilan yurgan taqdirda ham, misol uchun, litsenziyasi yo'q mashinalar litsenziyasi bor mashinaga pamex bo'lyapti. Odam olish masalasi bo'yicha yoki bo'lmasam yurishda yoki bo'lmasam to'xtash mumkin bo'lgan joylarda bizni gaylar baribir ana qilyapti, o'sha DP anaqa xodimlari. O'sha narsalarni bir qandaydir litsenziya olib, misol uchun biz davlatga nalog beryapmizmi? Soliqni vaqtida, misol uchun ertalab bitovkaga boramiz. Как положено, o'sha anaqada medko'rikdan o'tiladi, boshqa qilinadi. Biz litsenziyali mashinada yuramiz-da, lekin baribir litsenziya yurganimiz bilan bizni nima deydi? Bir orqamizda o'sha litsenziya bergan o'sha anaqa davlat xodimlari bizni bir
bemalol yurishimizni himoyasini ta'minlab bera olmayapti. Ko'rib turganingizdek, litsenziya bilan yo'lovchi tashiyotgan haydovchilarning ham muammolari yetarlicha. Yechimchi, biz haydovchilarni noqonuniy ravishda faoliyat yuritishlarini yoqlashdan yiroqmiz. Ammo haqiqatan ham litsenziya olish tartiblari shunchalik qiyinmi yoki qimmat? E'tiboringizni ekranga qaratamiz. Avtomashinani uyushmaga ijaraga berish uchun notarius orqali tasdiqlatish, avtomashinani sariq rangga bo'yash, Transport vazirligi arizani ko'rib chiqishi lozim. Avtomobilning majburiy sug'urtasi, yo'lovchilarni tashish sug'urtasi. Respublika bo'yicha yengil avtomashinada yo'lovchi tashish uchun 1 yillik litsenziya uchun to'lov va boshqa hujjatlar. Bu bizni haydovchilardan olgan ma'lumotlarimiz asosida bilganlarimiz. Hammamiz taksistlar xizmatidan foydalanar ekanmiz, demak yo'llarimizdagi vaziyatni nazoratga olish kerakli chora-tadbirlarni ko'rish vaqti kelmadimikan? Biz Toshkent shahar transport boshqarmasida bo'lib yuqoridagi masalalarga mas'ullardan izoh so'radik. Taksi bo'yicha bo'ladigan bo'lsa, bu bo'yicha Vazirlar Mahkamasining 2011-yil 18-maydagi qarori bor, 139 sonli. Demak, Toshkent shahri uchun fil suyagi rangi va viloyatlar uchun sariq rang belgilangan. Bu me'yor bo'yicha transport vositalari transportlarni rangga bo'yash, ichiga taksometr jihozlanishi, o'sha shaxmatini qo'yishi, undan tashqari eshiklarda o'sha firmani logotipi, taksini tanish belgilari bo'lish alohida yana belgilari belgilab o'tilgan. 1 million 200 mingcha taksilarimizga xarajat bo'ladi. Endi hozir biz Vazirlar Mahkamasiga taklif kiritdik. Taksilarga litsenziya olish masalasi bo'yicha yengillik yaratish. Nima yengillik yaratilyapti? Bu tadbirkorligi sonchor mashinani yana rangga bo'yash, ya'ni uni jihozlash ortiqcha xarajatlarga olib kelyapti-da. Buni oldin olish maqsadida taklif kiritdik. Rangga bo'yamasdan yonida mashinani ikkita yonida belgi chiziqcha naklayka yopishtiriladi-da. Firma nomi yozilgan bo'ladi va taksi belgisi o'sha shaxmatni qo'yishga qaror tayinlab kiritib qo'ydik bu. Hozirda ko'pchilik Yandex orqali xizmat ko'rsatmoqda. Bu haqda ham mutaxassisdan javob oldik. Yandex bu glavniy ofisi misol uchun boshqa davlatda, chet davlatda bo'lgani bilan bizani davlatda uni sho'ba korxonalari faoliyat yurityapti. Demak, agregatorlar deb aytamiz bularni. Shu agregatorlar faqat litsenziyalangan transport vositasini ushbu mobil ilovaga ulash kerak-da, joiz bo'ladi ulashi. Lekin bular hozirgi kunda o'sha litsenziyaga ega bo'lmagan haydovchilarni ham ushbu mobil ilova orqali ishlatishyapti. Bu noqonuniy. Agar o'sha mobil ilova orqali ishlayotgan haydovchilar taksi faoliyati bilan shug'ullanayotgan bo'ladigan bo'lsa, bu qonunda belgilangan tartibda jarimaga tortiladi. Demak, ommalashib borayotgan Yandex orqali ulanib xizmat ko'rsatish ham qonuniy emas ekan. Buni ham haydovchilar o'ylab ko'rsinlar. Misqollab yig'gan pullarini ertaga jarimaga to'lamaslik uchun. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan mana bu videodan ko'pchilikning xabari bo'lsa kerak. Bu haqda mutasaddi nima deydi? Ixtiyoriy borasmi yo evakuator chaqirasmi? Nima sabab? Aslan bormi? Yo'lovchi tashlash qonuniy. Noqonuniy. Nima spalish ushladingizmi? Nima bilan ushladingiz? Sudda e'tiroz etasiz. Nima bilan ushladingiz? Aytingiz, spalish ushladingizmi? Yo'lovchi tashlash. Xo'p, qan spalish. Odam do'p bo'lmaydi misol uchun. Yo'q. Bu angreli yo'q bo'lsa. Men angreli bo'lsam, to'g'rimi? Va nima farqi bor? Elga qizib ko'rsilmaydimi? Pul bergan misol uchun ushlasa boshqa narsa, spalishni bo'ladi, to'g'rimi? Endi bu yoqqa ekan. Ey aka. Bizani inspeksiya misol uchun to'xtatib, jarimaga tortadigan bo'lsa, u haqiqatan ham haydovchidan, haydovchi bilan birinchi suhbatlashadi-da. Mana shu yerda pastdan o'y bo'ldi. Lekin bu narsa noto'g'ri deb o'ylay hisoblayman. Sababi yo'lovchini suhbatida yo'lovchi haqiqatdan ham mana 5 ming so'mga palonchi joydan palonchi joyga gaplashuvdim, shu 5 ming so'mni berdim degandan keyingina ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Bu o'z-o'zidan bo'lmaydi. Tasvirga olish jarayonlaridan qaytar ekanmiz, mavzu bo'yicha yana bir haydovchining fikrlari bilan qiziqdik. Kecha ukam Spark turibdi. 250 dollar nargilasetdagi to'ladim. Strahovka umuman foydasi yo'q.
Sug'urta masalasi. Ma'lumotlarga ko'ra, haydovchi yiliga avtomobil majburiy sug'urtasi uchun 44 ming so'm hamda yo'lovchilarni tashish sug'urtasi uchun 661 ming so'm miqdorda pul to'laydi. Ammo ko'rsatilayotgan sug'urta xizmati ko'ngildagidek emas. Bu esa haydovchilarning norozi bo'lishlariga sabab bo'lmoqda. Bundan tashqari xavfsizlik masalalari ham bor. Biz mavzu bo'yicha siyosiy partiyalarga ham yuzlandik. Qiziq, saylov yaqin, ular ham xalqni o'ylantirayotgan ushbu muammo bilan qiziqib ko'rishganmikan? Hozircha savollarimiz javobsiz qoldi. Ammo biz yana mavzuga qaytamiz. Chunki mazkur muammoga yechim topilmas ekan, aholi bilan tashkilotlar o'rtasidagi kelishmovchiliklar barham topmaydi. Lobar Mirsodova, Nodir Xolmatov, Yoshlar. Agarda majburiy ijro byurosidan arzimagan qarzingiz bo'lsa va siz bundan xabardor bo'lmasangiz, xorijga chiqayotganingizda aviachiptangiz aeroportning o'zida bekor bo'ladi. Bu esa sizga ham moddiy, ham ma'naviy jihatdan qator noqulayliklar tug'diradi. Endi mazkur yo'nalishda qonunchilikka yangiliklar kiritildi va unga ko'ra bu turdagi hujjatlarning ijrosini ta'minlashda fuqarolar uchun birmuncha yengillik yaratildi. Bu haqda muxbirimiz xabar qildi. O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi, Ichki ishlar vazirligi va Davlat xavfsizlik xizmati tomonidan qabul qilingan qo'shma nizomga ko'ra, fuqarolarning xorijga chiqish tartibi yanada soddalashtirildi. Mazkur nizom O'zbekiston Respublikasi sud hujjatlari va boshqa organlar hujjatlarini ijro etish to'g'risidagi qonunning 41.1 moddasiga asoslanadi. Nizomda qarzdor jismoniy shaxsning yurtimizdan chiqishini vaqtincha cheklashni ta'minlash yuzasidan majburiy ijro byurosi, Ichki ishlar vazirligi va Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari hamkorligini tashkil etish nazarda tutilgan. Ushbu nizomning yana bir muhim jihatlaridan biri bu cheklovni olib tashlashdi. Quyidagi jihatlarga e'tibor beriladi, ya'ni ijro ishi amalda ijro etilganda, tamomlanganda, tugatilganda hamda aliment, ya'ni davriy qarzdorlik mavjud bo'lgan qarzdorlar eng kam oylik shaqani 250 barobardan yuqori bo'lgan garov shartnomasi tuzilgan taqdirda uni cheklov olib tashlanishi belgilandi. Oldingi tahrirdagi qonunchiligimizda bunda eng kam oylik shaqani 2 barobardan yuqori bo'lgan qarzdorligi mavjud bo'lgan shaxslarga nisbatan cheklov qo'yilgan. Hozirgi kunda endi mana bu nizomga muvofiq 5 barobardan yuqori bo'lgan qarzdorligi mavjud qarzdorlarga nisbatan cheklov qo'yilishi belgilab o'tildi. Nizomda qarzdorning elektron pochtasi yoki telefon raqamiga qarzi aniqlangandan keyin uning chetga chiqishi vaqtincha cheklanganligi to'g'risidagi xabar SMS tarzida yuborilishi nazarda tutiladi. Boshqacha qilib aytganda, fuqaro oldindan ogohlantiriladi. Yana bir muhim yangilik, endilikda qarzdan uzilgan shaxs tashkil qilingan yagona idoralararo elektron hamkorlik tizimi orqali qisqa fursatda qarzdorlar ro'yxatidan o'chiriladi. Fuqaro chet el safariga ketish niyatida va uning qarzdorligi bartaraf qilingan. Va bu bo'yicha davlat ijrochisi tomonidan cheklovni bekor qilish to'g'risida qaror mavjud qo'lida. U endi chetga chiqib ketayotganda u chegara qo'shinlari yo ichki ishlar organlari tomonidan unga taqiq qo'yilgani to'g'risida bazasida ma'lumot mavjud. Elektron cheklov qo'yilganda uni bazasidan to'g'ridan o'chadi va mana shunday yuzaga keladigan muammolar bartaraf etiladi joyida. Hujjatga ko'ra qarzdorning O'zbekistondan tashqarida shifoxonaga yotqizishni talab qiladigan sog'ligini tiklash zaruriyatini tasdiqlovchi hujjatlari ko'rsatilganda, shuningdek O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis palatalari, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti yoki O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi tomonidan qarzdor rasmiy delegatsiya tarkibida ekanligini tasdiqlovchi qaror mavjud bo'lganda, uning vaqtincha chetga chiqishiga ruxsat beriladi. Chetga chiqishi vaqtincha cheklangan fuqaro tomonidan qarzdorlik talablari 5 yil davomida bajarilmasa, majburiy ijro byurosi, migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish bosh boshqarmasi hamda chegara qo'shinlariga cheklov mavjudligi to'g'risidagi yangilangan ma'lumotni yuboradi. Mazkur nizomning asosiy maqsadi qarzdor fuqarolarning O'zbekiston hududidan chetga chiqishini cheklashni soddalashtirish, ularning huquq va manfaatlarini himoya qilishga qaratilgan. Nurdon Ochil va Ilyos Zamonov, Yoshlar. Endi esa yurtimiz va xorijiy davlatlarda ro'y bergan muhim voqealarning qisqacha sharhi bilan tanishtirib o'tamiz. Toshkent va Tehron o'rtasida aviareyslar yo'lga qo'yildi. Dastlabki bosqichda aviakompaniya haftasiga 1 marta parvozlarni amalga oshirsa, keyinchalik parvozlar soni haftasiga 2 martaga yetkaziladi. Eronning Zagros Airline aviakompaniyasi joriy yil dekabr oyidan boshlab Toshkentga muntazam ravishda to'g'ridan-to'g'ri parvozni amalga oshira boshlaydi. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev 15 noyabr kuni farmatsevtika tarmog'ini rivojlantirish va galdagi ustuvor vazifalar muhokamasiga bag'ishlangan yig'ilish o'tkazdi. Yurtboshimiz topshirig'iga ko'ra, yaqin 5 yilda Qibray tumanida zamonaviy texnopark hamda Buyuk Britaniyaning nufuzli oliy ta'lim dargohi filiali tashkil etiladi.
Suriya hukumatı Birleşken Milletler Teşkilatı'da AQShning mamlakat hududidagi neftni o'zlashtirganligi yuzasidan Damashqqa kompensatsiya to'lash masalasini ko'tarmoqchi. Bu haqida Suriya Arab Respublikasi prezidenti Bashar Asad RIA Novosti'ga bergan intervyusida ma'lum qilgan. Italiya hukumatı Venetsiyada misli ko'rilmagan toshqinlar tufayli favqulodda holat joriy etdi. Suv sathi 12 noyabr kuni me'yordagidan 187 santimetrdan oshiqroq ko'tarildi. Shahar va uning aholisiga birlamchi ehtiyojlar uchun 20 million yevro ajratilgan. Yevropa Ittifoqi afg'on ayollariga O'zbekiston va Qozog'iston universitetlarida o'qish imkoniyatini beruvchi loyihaga 2 million yevro grant ajratgan edi. Unga ko'ra, Qozog'iston va O'zbekiston o'quv yurtlarida 2025 yilgacha maxsus mutaxassislik yo'nalishlari bo'yicha 50 nafar talaba ta'lim oladi. Yevropa chempionati 2020 saralash bosqichining 9-chi turidan o'rin olgan 15 noyabrdagi bahslar o'z nihoyasiga yetdi. Ispaniya Maltaga javobsiz 7-ta gol urdi. Finlandiya tarixda ilk bor Yevroda o'ynaydigan bo'ldi. O'zbekistonlik migrantlarning 80% Rossiya Federatsiyasida mehnat qilayotganligi aniqlandi. Ularning soni 2 million 200 ming nafarni tashkil etadi. Turkiya IŞİD'nin 959 nafar a'zosini o'z mamlakatiga deportatsiya qiladi. Ular orasida 82 nafar o'zbekistonlik ham bor. Amerika Qo'shma Shtatlarida o'quvchi 16 yoshga to'lgan kuni maktabda otishma uyushtirdi. Unda 2 kishi halok bo'ldi, 3 kishi jarohatlangan. Samarqandda 23 yoshli qiz qamoqxonadan qochib ketdi. U O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi 3-chi qismida ko'rsatilgan jinoyat, ya'ni o'g'irlikni sodir qilganligi uchun sudlangan. Sobiq Turkuaz egasi O'zbekistondan 180 million dollar talab qilgan edi. Xalqaro arbitraj sudi uning 90% da'vosini rad etdi. Toshkent shahri yo'llarida sinov tariqasida yangi yo'l chizmasi joriy etildi. Vafli chizmasi ko'rinishdagi chiziqlar yordamida harakat yo'nalishida tirbandlik yuzaga kelgan holatda chiqish mumkin bo'lmagan hudud belgilab olinadi va haydovchi to'xtashga majbur bo'ladi. Dasturimiz davom etadi. So'nggi paytlarda ijtimoiy tarmoqlar orqali kunda bo'lmasa-da kunora sodir etilgan yangi jinoyat haqida xabar topyapmiz. Ayrimlar buning sababini jinoyatlar ortib borayotganiga yo'yadi. Aslida haqiqatga tik qaraydigan bo'lsak, sabab jinoyatning ortishi bilan emas, aksincha so'nggi yillarda matbuot va ijtimoiy tarmoqlarning erkinlashgani bilan bog'liq. Chunki ilgari aksariyat hollarda jinoyat haqida ommaviy axborot vositalari vakillari birorta ma'lumotni tarqatishga ikkilanib turardi. Yaqin 2 yil ichida birgina Toshkent shahrining o'zida uyushgan jinoyatchilik, firibgarlik bilan bog'liq ko'plab jinoyatlar haqida xabardor bo'ldik. Shu bilan bir qatorda bu jinoyatlarning aksariyati aniqlanyapti va kelgusida shunday holatlarning takrorlanmasligi uchun choralar ko'rilmoqda. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi axborot xizmati bilan hamkorlikda tayyorlangan suhbatimizda ushbu jihatlar o'z ifodasini topgan. Jinoyatga jazo muqarrar, ammo shunga qaramasdan qing'ir ishga qo'l urib, o'z-o'zini panjara ortiga undayotganlar uchrayotgani ham hech kimga sir emas. Bugun Toshkent shahar ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari, tergov boshqarmasi boshlig'i polkovnik Zafar Alimov bilan poytaxtimizda sodir etilgan ayrim jinoyatlar xususida suhbatlashamiz. Assalomu alaykum Zafar aka. Toshkent shahrida jamoat tartibini saqlash fuqarolar xavfsizligi yo'lida tan olish kerak, juda katta ishlar amalga oshirildi. Lekin shunga qaramasdan fuqarolarimizni mol-mulklariga ko'z olaytirishlar, ularni mol-mulklarini talon-taroj qilish holatlari ham uchrab turibdi. Huquqni muhofaza qiluvchi organ vakili sifatida fuqarolarimizga aynan firibgarlar tuzog'iga tushib qolmaslik uchun nima degan bo'lardingiz? Jinoyatlarni oldini olish borasida amalga oshirilgan ishlar natijasida bir qancha jinoyatlarimiz sodir etilishiga yo'l qo'yilmayapti. Profilaktik chora-tadbirlar belgilangan. Lekin bizda har bitta jinoyatdan bu jinoyat. Firibgarlik qurboni bo'lib qolmasliklari uchun bir qancha videoroliklar tayyorlab, ommaviy axborot vositalari orqali ham tarqatganmiz. Hozir oxirgi paytda kuchayayotgan narsa bu plastik kartochkalar orqali fuqarolarning pulini firibgarlik yo'li bilan yechib olish holatlari. Fuqarolardan iltimos qilardik, albatta o'zlaridagi plastik kartochkaning kodlarini boshqa begona shaxslarga aytmasliklari, bermasliklari, har xil yo'llar bilan ularni ishonchiga kirishiga qaramasdan o'zlarini shu kodlarini, ya'ni parollarini aytmasliklarini so'rab qolardim. Bundan tashqari, fuqarolarimiz albatta bu hayotda mulkiy munosabatlar tashkilotlar bilan, fuqarolar bilan, fuqarolar o'rtasida albatta bo'lib o'tadi. Bu narsa davlatimizda qonun bilan hammasi belgilab qo'yilgan va tartiblari ishlab chiqilgan. Fuqarolarimizdan iltimos qilib qolardim, shu notarial idoraga borish kerakmi?
albatta borish kerak. Notarial idora so'ragan hujjatlarni taqdim qilish kerak bo'lsa, albatta shu narsalarni taqdim qilish kerak. Pulini qaytarib ololmaydigan bo'lsa, garovga biror narsa qo'yiladigan bo'lsa, bunda uning fuqaroning mulki saqlanib qolingan bo'lar edi. Bir nechta jinoyatlar tahliliga to'xtalib o'tsak, masalan, Toshkent shahar Uchtepa tumanida joylashgan fuqaro Ortiqxo'jayevga tegishli bo'lgan xonadon uning roziligisiz sotib yuborilgan. 2018-yilning 15-fevral kuni fuqarolar Ibragimova va Rahmedovalar o'zaro jinoiy til biriktirib, fuqaro Ortiqxo'jayevga tegishli bo'lgan xonadonni ularni hech qanday roziligisiz qalbaki hujjatlarni notarial idoralarga taqdim qilgan holatda boshqa bir shaxsga sotib yuborganliklari aniqlangan. Albatta Ortiqxo'jayev bu borasida ariza bilan murojaat qilgandan keyin ushbu fuqarolar, ya'ni Ibragimova va Rahmedovalarga nisbatan Jinoyat kodeksining 168-moddasi, ya'ni firibgarlik alomatlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari amalga oshirildi. Dastlabki tergov harakatlari davomida Ibragimova va Rahmedovalarning yana 2 xonadonlarni firibgarlik yo'li bilan, ya'ni qalbaki hujjatlarni davlat notarial organlariga taqdim qilish orqali firibgarlik jinoyatini amalga oshirganliklari aniqlandi. Har bir xonadon, ko'chmas mulk, umuman bir mulkni boshqa birovga sotish uchun notarial idorada hujjat kerak bo'ladi. Savol tug'iladi, ular qanday amalga oshirgan bu ishlarni? Tergov harakatlari davomida Rahmedova va Ibragimovalar qilgan jinoyatlarini tan olishgan va qalbaki hujjatlarini kimdan olganliklari, kim orqali tayyorlaganliklarini tergov organlariga aytib o'tishgan. Jinoyat qidiruv va tergov organi tomonidan hamkorlikda amalga oshirilgan tezkor tergov harakatlari davomida bu Hamrayev Nurbek ismli shaxs ekanligi aniqlandi va ularning xonadonida o'tkazilgan tintuv tergov harakati jarayonida 35 ortiq davlat idoralarining qalbaki shtamplari, muhrlari borligi aniqlandi. Bu 35 qalbaki muhrlarni ichida boshqa chet davlatlarning Amerika Qo'shma Shtatlari, Belarusiya, Rossiya, Qozog'iston davlatlarining ham muhrlari aniqlangan. O'zining jinoiy sheriklariga ushbu muhrlar orqali qalbaki ishonchnoma O'zbekistonda, ya'ni Toshkent shahrida yasab, qalbakilashtirib, ushbu xonadonlar sotib yuborilgan. Albatta notarial idoraga borgandan keyin ushbu narsalar aniqlandi. Qalbaki ekanligi u hujjatlar bizda ekspert kriminalistika tomonidan tahlillar o'tkazildi, tadqiqotlar jarayonida qalbaki ekanligi to'liq isbotini topgan. Bundan tashqari tintuv tergov harakati jarayonida 25 ortiq tayyorlab qo'yilgan qalbaki hujjatlar aniqlandi. Tergov harakatlari natijasiga ko'ra hozirda Ibragimova va Rahmedovalarga Jinoyat kodeksining 168-moddasi 3-qismi, 4-qismi bilan ayb e'lon qilindi. Ibragimova va Rahmedovalarga nisbatan jinoyat ishi sudlarda ko'rib chiqilib, ularga tegishli jazo belgilangan. Ularni jinoiy sherigi bo'lgan Hamrayev Nurbekka nisbatan boshqa jinoyatlarni aniqlash yuzasidan hozirgi kunda ham dastlabki tergov harakatlari amalga oshirilib kelinmoqda. Men o'ylayman, uni barcha jinoyatlari tergov davomida aniqlanadi. Fuqarolarga yetkazilgan moddiy va ma'naviy zarar tergov organi tomonidan to'liq qoplashga erishamiz. 2019-yil 12-iyuldan 13-iyulga o'tar kechasi fuqarolar Hasanov, Yusupov, Rixsiboyev va Muhiddinovlar jinoiy yo'l bilan daromad topish maqsadida o'g'irlik jinoyatini rejalashtirishgan. Uchtepa tumanida joylashgan Kafe Moskva nomli oziq-ovqat do'koniga ular g'ayriqonuniy ravishda kirib, u yerda bo'lgan 3000 dollar va 74 million so'm pullarni o'g'irlik yo'li bilan qo'lga kiritishgan. Albatta, ular jinoiy javobgarlikdan qochish maqsadida, o'zlarining jinoyatlarini yashirish maqsadida o'zlari bilan birga yelim idishda olib kelgan yonuvchi suyuqlik moddani, ya'ni benzin moddasini o'sha do'konni hamma yog'iga sepib yoqib yuborishgan. Buning natijasida mas'uliyati cheklangan jamiyat, ya'ni tadbirkorimiz 1 milliarddan oshiq zarar ko'rgan. Albatta, tergov harakatlari jarayonida yetkazilgan moddiy zararni qoplash harakatlari barchasi amalga oshirildi. Ayblanuvchi shaxslarimizga jinoyat kodeksining 169-moddasi, ya'ni o'g'irlik jinoyati va o'zganing mulkini qasddan nobud qilish, ya'ni 173-moddalari bilan tegishli bandlar bilan ayb e'lon qilingan. Jinoyat ishi
mazmunan ko'rib chiqishlik uchun ayblov xulosalari bilan prokuratura organlari orqali sudga taqdim qilingan. Albatta, sud organlari adolatli hukm qiladi va tegishli jazosini albatta jinoyatchilarimiz oladi. Zafar aka, bergan javoblaringiz uchun minnatdorchilik bildirib o'taman. O'zbekiston Respublikasiga vaqtincha yashashga kelgan chet el fuqarolari 3 sutka mobaynida o'zlarining xohishlariga ko'ra xususiy xonadonlarda yoki mehmonxonalar, oilaviy mehmon uylari yoki boshqa joylashtirish vositalarida ro'yxatdan o'tib yashashlari mumkin. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2018-yil 22-oktyabrdagi 845-sonli qarori talablariga muvofiq mehmonxonalar va boshqa joylashtirish vositalariga yashashga kelganlar ushbu vositalarning ma'muriyatlari tomonidan e-mehmon hisobga olishning maxsus elektron avtomatlashtirilgan dasturi orqali ro'yxat o'tkazilishi belgilab berilgan. So'nggi vaqtlarda respublikamiz hukumati tomonidan davlatimiz rivojlanishiga katta hissa qo'shayotgan, shu jumladan mehmonxonalar yuritayotgan tadbirkorlarga juda keng sharoit va imkoniyatlar yaratib berilmoqda. Ammo shunga qaramasdan respublikamiz hududida faoliyat yuritayotgan ba'zi mehmonxonalar rahbariyatini mas'uliyatiga e'tiborsizligi va mehmonxona ma'muriyatlari o'z xizmat vazifalarini yaxshi o'zlashtirmaganliklari natijasida mehmonxonalarga kelgan chet el fuqarolari belgilangan muddatdan o'tkazib yuborgan holda hamda O'zbekiston Respublikasida bo'lish viza muddatdan ortiq muddatga ro'yxatdan o'tkazib dasturga kiritish holatlari sodir bo'lmoqda. Ushbu salbiy holatlar mehmonxonalarga kelgan chet el fuqarolarini respublikamizda bo'lish qoidalarini buzishiga olib kelmoqda. Bugungi kun holatiga 1100 dan ortiq joylashtirish vositalari sertifikatlashtirilgan va muvofiqlik sertifikati asosida faoliyat yuritayapti. Mehmonxona xizmatlari majburiy sertifikatlanishi kerak. Demak, joylashtirish vositalari va turoperatorlik xizmatlarini sertifikatlashtirish O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 355-sonli turoperatorlik va mehmonxona xizmatlarini sertifikatlashtirish tartibi to'g'risidagi qaroriga asosan olib boriladi. Sertifikatlashtirish jarayoni turizm xizmatlarini sertifikatlashtirish markazi davlat unitar korxonasiga ariza bilan murojaat qilishadi. Joylashtirish vositalari egalari sertifikatlashtirish bo'yicha ariza kelib tushgandan keyin markazimiz tomonidan hujjatlar to'g'riligi va to'liqligi o'rganiladi. Avvalambor, so'ngra mehmonxonada o'rganish ishlari olib boriladi. Keyin hamma standart talablari bajarilsa, muvofiqlik sertifikati taqdim etiladi joylashtirish vositalariga va o'z navbatida joylashtirish vositalari faoliyatini boshlashlari mumkin. O'zbekiston Respublikasiga vaqtinchalik yashash uchun kelgan chet el fuqarolari 3 sutka mobaynida xususiy xonadonlarda, mehmonxona, sog'liqni saqlash idoralari va shunga o'xshash joylashtirish maskanlarida joylashib, ro'yxatdan o'tishi kerak bo'ladi. Hozirgi kunda bu jarayon maxsus tashkil etilgan e-mehmon elektron dasturi orqali amalga oshirilayotgan bo'lib, bunda chet el fuqarolari o'zining shaxsini tasdiqlovchi hujjati asosida turgan joyi bo'yicha vaqtinchalik ro'yxatdan o'tishi kerak bo'ladi. Ushbu mexanizmning afzalliklari chet el fuqarolari shu vaqtning o'zida joylashtirish maskanlarida turgan joyi bo'yicha vaqtinchalik hisobdan o'tadilar va shu yerning o'zida chet el fuqarolarining ma'lumotlari markazlashtirilgan axborot tizimiga jamlanadi. Bu esa chet el fuqarolarga qulay bo'lib, ular kelgan zahotini o'ziyoq turgan joyida vaqtinchalik hisobdan o'tishi kerak bo'ladi. Shuni ta'kidlash joizki, O'zbekiston Respublikasida chet el fuqarolari va fuqaroligi bo'lmagan shaxslarni qabul qilish qoidalarini buzgan korxona va tashkilotlarning, shu jumladan mehmonxonalarning mansabdor shaxslariga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 225-moddasining tegishli qismiga asosan mansabdor shaxsga eng kam ish haqining 20 baravari, ya'ni 4,460,000 so'm miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi. Bu esa tadbirkorlarning moliyaviy faoliyatiga katta ta'sir o'tkazishi mumkin. Yuqorida qayd etilgan qarorning tegishli bandlariga asosan manfaatdor vazirlik va idoralar bilan hamkorlikda tadbir o'tkazilishdan asosiy maqsad respublika hududida joylashgan mehmonxona va boshqa joylashtirish muassasalari tomonidan qonunchilikka rioya etishlari hamda qoidabuzarlikka yo'l qo'ymaslik bo'yicha tushuntirish va profilaktik ishlarini olib borishdan iboratdir. Oldinda bizni qishning sovuq kunlari va ko'plab yog'ingarchiliklar kutmoqda. Shunday kezlarda ba'zan avtobus bekatlariga borsangiz, o'tirishga joy topilmaydi va tashqarida transport vositasini kutishingizga to'g'ri keladi. Boz ustiga yomg'ir qorda yivish asablarni battarroq taranglashtiradi. Afsuski, shu kunlarda ba'zi bekatlarning oldida bunday manzara tez-tez ko'zga tashlamoqda. Nima uchun? Chunki ba'zi qo'shtirnoq ichidagi tadbirkorlarning me'yordan chiqishlari yo'lovchilarning iste'mol huquqlarini cheklayapti. Ushbu muammo yuzasidan muxbirimiz Mehribon Muhsimova Toshkent shahridagi bir necha tumanlarda o'rganish ishlarini olib bordi.
Poytaxtimizda 2000dan ortiq bekatlar yurtdoshlarimiz va xorijiy mehmonlar uchun xizmat qilmoqda. Ularning hammasi ham talab darajasidami? Tasvirga olish jarayonida afsuski bunday emasligiga guvoh bo'ldik. Aslida bekatlarni tadbirkorlar ixtiyoriga topshirishdan maqsad ham o'zi va aholiga imkoniyat yaratish edi. Mana shu jihatlar hisobga olinib, Vazirlar Mahkamasining qarori bilan bekatlarda tijoriy faoliyat yuritishga ruxsat etildi. Hozirga kelib Toshkentning 1000ga yaqin bekatlarida shunday tadbirkorlik ishlari boshlab yuborilgan. Nega? Birinchidan tadbirkor u yerdan foyda olishi va aholiga xizmat ko'rsatishi mumkin va uchinchi eng asosiy tomoni qonunda ko'rsatilgandek ular bekatning yo'lovchilar uchun mo'ljallangan qismida sharoit yaratishlari kerak bo'ladi. Masalaning eng muhim jihati ham shundaki, aksariyat joylarda vazifaning eng asosiy qismi e'tibordan chetda qolmoqda. Ba'zi tadbirkorlarning me'yorni buzib bekatlarni to'liq o'zlashtirib olayotgani yoki buyumlarini bekat hududiga chiqarib qo'yayotganiga guvoh bo'lyapmiz. Boz ustiga, yo'lovchilarga xizmat qilishi kerak bo'lgan bekatlarni qulflab qo'yish holatlariga qanday izoh berishni bilmaydi kishi. Biz ushbu muammo yuzasidan Toshkent shahrining Sergeli tumanida joylashgan mana bu bekat haqida odamlarimizdan so'raganimizda, ular hattoki bu maskan bekat ekanligini bilmasliklarini aytdilar. Chunki uni ko'rib bekat emas, balki tamaddixona deb o'ylaysiz. Bu yerda avtobusni ko'rish uchun mutlaqo sharoit yo'q. Qolaversa, ertalab hamma ishga o'qishga ketadigan paytda qulflab qo'yib, soat 9 yoki 10 larda ochishar ekan. Amaniyatda tadbirkorlik qilgan ekan, hamma sig'maydi asnovkalarga. Ertalabdan chiqamiz, biz asamiz buziladi. Yog'ingarchilikda qiyinchilik tug'diradi-da, baribir yog'ingarchilikda o'tirish kerak. O'rindiq joyida tursa yaxshi. Odamlar mashina bozori oldidagi bekatni muntazam yopiq turishini aytishdi. Yozda quyosh, bahor va kuzda yomg'irning sinovlariga dosh bergan yo'lovchilar qishning qorli kunlarida ham undan foydalana olmaydilarmi? Bu bekatga tadbirkor Omad Savdo deb nom berdi. Hurmatli tadbirkor, omadingizni bersin. Biroq siz tufayli bu yerga avtobus kutish uchun kelganlarning omadi kelmayapti-da. Shaxsan bu bekatni olsak, misol qilib, bu bekat ishlamaydi. Vaqtinchalik ochiladi, yopiladi. Boshqa hech foydasi yo'q bu bekatning. Bu bekat, boshqa bekatlar har xil, lekin bir xil bekatlar bor, yaxshi. Odamlarga qulaylik keltiradi. Ichiga monitorlar qo'yib qo'ygan. Biz ushbu masalalar yuzasidan Sergeli tuman hokimiyatiga murojaat qildik va hokimlik vakillari bilan mazkur bekatlarga yana qaytdik. Baxtga qarshi, hokimiyat vakillari ham vaziyatga o'zgartirish kirita olmadi. Ertalab fuqarolarning murojaatiga asosan shu yoshlar telekanalidan kelishdi. Ushbu bekatni o'rganish maqsadida ularni fuqarolar murojaatiga ko'ra ertalab 9 da chiqsa bekat yopib bo'ladi, talab doirasida emas. Biz joyiga chiqdik ular bilan shu o'rganishga qarashga. Joyiga chiqib qaraganimizda rostdan asnovka shu bekat berilish tartibi buzilgan. Ya'ni Vazirlar Mahkamasining qarori 874 sonli qaroriga binoan asnovkaga bekatga 48 kvadrat metr berilish kerak foydalanishga. Shundan tadbirkor o'z faoliyatini yurishga 17 kvadratni mumkin. Qolgani fuqarolar uchun berilish kerak. Chiqib o'rganilganda ushbu holat buzilganligi ko'rindi. Bundan tashqari asnovka kelayotgan avtobuslarni ko'rish imkoni yo'q, reklamalar bilan to'sib tashlangan. Buni oldini olish maqsadida shu tadbirkorni chaqirganimizda tadbirkorni o'zi mulk egasi yo'q ekan. Nima deydi, shu arendator, ijarachi keldilar bizani yonimizga, ijarachiga tushuntirdi. Ular va'da beryaptilar, shu bartaraf etishga ushbu muammolarni. Hamma shu bekatga tegishli loyiha hujjatlarini olib keladi, o'rganib chiqamiz, ushbu muammoni bartaraf qilamiz hokimiyat tarafidan. Yana bir masala. Bekatlarimizga osib qo'yilgan reklama yorliqlari tufayli avtobusni ko'rish imkoniyati cheklanmoqda. Qorong'u tushishi bilan esa ushbu reklamalar sabab aholi avtobus raqamini ko'rish imkoniyatidan butunlay mosuvo bo'ladi. Bunday holatga qonunchilik nuqtai nazaridan qanday izoh berish mumkin? Ayrim paytlar ko'ramiz, bekatlar reklama shitlari bilan qoplangan bo'ladi. Bu esa yo'nalish avtotransportini qaysi raqamga kelganligini ko'rish imkoniyati cheklaydi. Bu ham iste'molchini manfaatlariga zarar va bevosita mazkur holatlar biz balkim shu tadbirkor subyektini o'zi bilmas shuni. Bevosita o'zi shu huquqlarni buzayotganligidan. Albatta bu narsani ogohlantirish orqali yoki ma'lum bir ma'lum fikrlarni yetkazish orqali ham buni bartaraf etish imkoniyati bor. Agar bartaraf etmaydigan bo'lsa, unda bevosita jamoatchilik tashkiloti sifatida iste'molchilar bizani federatsiyamizga yoki mahalliy davlat hokimligi organlari hokimliklarga murojaat etishlari mumkin. Ular mazkur talablar asosida ularni ko'rib chiqishadi. Bundan tashqari, Toshkentning Yunusobod tumanida yashovchi yurtdoshlarimiz bizga suratlar jo'natishdi. Unda hududdagi bekatning sotilishi aks etgan. Bugun bir bekatni kimdir hokimlik bilan shartnoma tuzib ijaraga olsa-yu, o'zi ijarachi bo'lishiga qaramasdan boshqa odamga ijaraga berib yuborsa, yana kimdir davlat mulkini sotmoqchi bo'lsa, bu holatni qanday izohlash mumkin? Biz mazkur mavzuga kelgusi dasturlarimizda yana qaytamiz. Ungacha hokimlik vakillari bu kamchiliklarni bartaraf etadilar deb umid qilamiz. Mehribon Muhsinova, Ismoil Rahmatov, Yoshlar.
Bu davr muhbirlar tayyorlagan xabar va lavhalarning so'ngisi edi. Kelgusi haftada yana yangi mavzular, tahliliy lavhalar bilan uchrashguncha omon bo'ling.